Tugadi. Endi ta'tilga viloyatga ketamiz. Viloyatda nima bor? Shaharda qolib ishlab, soqqan soqqaga urish kerak. Chunki bu or-nomus masalasi. To'g'ri. Issiq kunda mors zo'r ketadi o'ding. O'zimiz mors bo'lib qoldik-ku. Hamma morsi o'zing ichib qo'yding-ku. Bo'lmaydi bu biznes, viloyatga ketamiz. Yo'q, boshqa biznes o'ylaymiz. Or-nomus masalasi. Aytgan biznesing shumi? Viloyatga ketaylik. Yo'q, boshqa biznes topamiz. Or-nomus masalasi. Yur, bakalashkalar sotib kelaylik. E, ko'tara olasanmi o'zi? Men Surxondaryo polvon yigitlaridanman. Hech narsa emas bu. Давай. Hali uyga ketaylik. Boshqa biznes o'ylaymiz. Or-nomus masalasi. Zo'r reja bor. Nimaga Real formasini kiyib olding? Odamlar bizga rahmi kelganidan pul beradi. Qanaqasiga rahmi keladi? Kamavinga kamau, Kylian Mbappe, Mbappé, ah, Papito, Papito, me llama, se llama. Hoy ikkalang, yo'q ke. Qayerga ketyapsan? Uyga, viloyatga qaytaman. Or nomus masalasi nima bo'ladi? Brat kelyapti, o'zidan so'rab olasan. La, la, Marie,